Salom, salom hammaga do'stlar. Bugun sizlar bilan Gojo va men har doimgiday bugun Anomaly Hospital o'yinini o'ynab ko'ramiz va sizlarga yaxshigina video olishga harakat qilamiz. Do'stlar, biz 50 ta bo'lganimizdan so'ng stream qilib, obunachilar bilan 99 kun o'ynaymiz. Agar fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoling. Hozir biz bo'lmasa o'yinga kirishyapmiz va o'yinni boshladik. Hammaga salom. Bugun anomaliya kirgizmaslikka harakat qilaman, chunki men kassaga qarab turaman. Xo'sh, qani bo'lmasa boshladik. Qani bu Gojo va men yana har Ko'faga doimgiday. Teginmay turing. Xo'p, bo'lmasa bugun odamlar, mijozlarni kutamiz. Bu yerda nima deyapti? Nimadir muhim deyapti. Xo'sh. Miyachang tugab qolsa o'lasan deyapti. Xo'sh. Salom, брат. Bugun siz birinchi mijozimiz bo'lganingiz uchun sizga chegirma bor. 0 foizlik. Ha, ammo yaxshi ishlamaydi. Ayb qayb. Xo'sh. Hammasi joyida. Bo'lmasa anomaliya emasmidi? Og'ay, kameradan qarab Bo'ldi, men qarayman, bor. Birinchi xona, eshik yopiq. Birinchi xonada o'tirar ekan. Birinchi xona eshigini ochib beramiz. Yo'q, hozir mana sening sog'lig'ing biz uchun muhim deyapti. Shuning uchun do'stlar, sog'lom bo'lib yuring. Har bitta xonada bor. Bu anomaliyaga o'xshayapti. Dog'lari ham bor. Toshmachalari bor. Toshmachalari bor. Hali ko'p joyi yopiq. Bugun birinchi nima kun qonni olamiz, analiz qilamiz, eshitib Uyam qo'yamiz. yaxshi. Xo'sh, bu yerda oynalar yana tezroq aniqlasa. Xo'sh, nimadir bo'libdi. Tomog'i, qorni og'riyapti ekan. O'tdan kerak. Mana o't Ji ko'chada свет yonib o'chdi. Unga beramiz. Bu davolanib yotaveradi. Biz esa bunisiga Ikkinchisiga qaraymiz. ketyapti. Men ketdim. Endi Bu mijozni yoqda men qabul pishak qilaman. doktor bor ekan. Qaysi? Mishiq doktor, mishiq. Ha. Xo'sh, endi bitta odam qolibdi. Bugun faqat ikkita odam keladimi yo yana keladimi? Bilmasam, bugun ikkita keladi smenada. Bo'ldi. Bugun ikkita odam keldi. Do'stlar, agar bu videoni ikkinchi qismini chiqishini xohlasangiz, kommentariyaga yozib qoldiring. Yana biz hozir 5 ta obunachimiz bor bizni. Yana 5 ta obunachidan so'ng keyingi video chiqadi. Agar mana shu videoning ikkinchi qismini chiqishini xohlasangiz, kommentariyalarga yozib qoldiring. Agar biror bir fikringiz yoki taklifingiz yoki keyingi o'yin qaysi o'yin haqida bo'lsin, o'sha fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Mana bu ikkinchi xonadagi ko'p telefon o'ynab ko'zi og'rib qolibdi. Ha, shuning uchun ko'p telefon o'ynamaslik kerak-da. Bittada shuncha yashil to'ldimi? Ko'zi og'rib qolibdi. Bugun hammasini ajoyib bajardik. Ertaga ham shunday bo'ladigan umiddaman. Bu safar menimcha anomaliya keladi. Mana bugun birinchisi. men eng yaxshiman. Bekor Kofe ichyapsanmi? Bekor ichdingiz. Kofe ichyapsanmi? Voy, bekor ichdingiz hozir yana kofeni. Hozir kofe kerak bizga, ha? O'tiribdi. Bitta ichgansiz, siz ikkinchisini ichib bersangiz Shuni beraymi yoki miyamda o'qib qo'yadimi? Beravering shuni. Xo'sh. Bo'ldi, ketyapti bu. Bu koreys ekan. Qayerdan bilding? Haruki Suzuki ekan. Haruki Suzuki? Ha. O'zing to'qayapsan. Bo'ldi, bu anomaliya emas. Yo, o'zi aytdi menga. Kirgizaversang bo'ladi. Xo'sh. Bu Magazin hali yopiq ekan. Ikkinchi xonadagi, ha, ikkinchi xonaga kelyapti u. U ana egizagim keldi. Ana u bo'm-bo'sh. Sakrayvermay. Egizagim keldi. Kutib olyapman o'shani. Ye, telefon. Xo'sh. Va menda sal internet bilan muammolar bo'lyapti. Menda ham. Internet bilan bo'layotgan muammolar uchun uzr. Xo'sh. Bu analiz bo'lyapti. Menda lekin qattiq internet bilan muammolar bo'lyapti. Menda hozir disconnect deb beradi. Wi-Fi'miz yaxshi ishlamayapti. Kimdir Lekin yaxshi bo'lib ketadi degan umiddaman. Baribir ham qo'tyapti. 80 sekund, meni esa уже miyam ochqayapti. Uchinchi xonaga, ha, ochqayapti. Meni miyam ochqaydi boshqalarniki charchasa. Sizniki kofega ochqayapti. Sen qaraysan uchinchi xonaga yo qarayvering? Yo'q, yana bitta odam keldi. O't Voy, bitta kamera ishlamayapti. Kapli bering. Xo'sh, kapli bilan o't beramiz. Eshikka ketamiz. Xo'sh, bu bratda qonni olamiz. Oy, uzr. Nima qildingiz? Ukol. Oh. Eng og'ir. Hammasi yaxshimi? Chotki. Nechinchi xonaga kelyapti? Hali kartasini berishga ulgurgan. Buni ismi Buddi Gagedami, Takidami shunday. Kimlar kelyapti bizga? Yaxshi odamlar. Ismlar kelyapti. Normal odamlar ham kelib tursin. 5-xonaga kelyaptimi? Ha, 5-xonada bala ham bo'lmasligi kerak. Seyfchani ochib qo'yay. Yo'q, ochib qo'yma, birovlar uxlab ketmasin. 5 kilolik narsa bo'lib yotibdi. Voy, Buddi Takeda ekan buni ismi. Ismlari ham antiqacha ekan, juda. Xo'sh, hammasi joyida. Bugun mana shu oxirgi mijozga o'xshab juda hech kim kelmayapti. Ha, boyna ko'rdim. Bugun ham men eng yaxshi o'yinchi bo'lsam kerak. Yo, men. Men bo'laman 100%. Xo'sh, medkit. Ketdim. Hay, bemalol. Men zo'r bo'laman. Zo'rsan. Voy, yana ko'zi og'riyapti. Ha. Ko'p telefon o'ynagan. Ha, bo'ldi. Magazinchi. Kim? Ana nimalar kerak? Men kofe sotar ekan magazinda. Qara, bugun eng yaxshi o'yinchi men bo'laman. Ana. Hozir ko'ramiz. Bugun ham excellent. Kofe olsammi? O, kompyuter olaymi? O, mana. Men kompyuter olaymi? Siz oling. Kofe olib ber. Kofeni olib berib bo'lmaydi. Yo'q, haqlik. O'zimizda kofe apparat turibdi-da, lekin. O, kompyuterimiz yangilandimi? Ha, qora bo'ladi. Anomali emas. Kofe olaman. Shunda ham yaxshi. Cho'tta yashil chiqardi buniki. Kofe ichyapsanmi? Burchak ko't olaymi? Boyagi kofedan. 5-xona, yana 5. Kofe ichyapsanmi? Bitta menga qarab turinglar. Yo'q. Ey, yo'qol. Ey. 97% ketdi. 3% qoldimi? Yo'q, 3% ketdi demak. Meni adashga haqqim bor. Yo'q senga. Kim aytdi bu? Menda anomaliya. Voy, 5-xona tepadan narsa paydo bo'ldi. Ko'zmi? Ha, yo'qot. Bu yoqqa birga bir duel. Bor. Ko'zi bor. 5-xona deyapman. Ketadi. Oqadi o'zi. Mana bu anomaliya 100%. Ha, hamma yig'layapti shunga. Bo'ldi. Ko'zidan yosh ham chiqgan. Anomaliya keldi bugun. Voy, chiqay. Mana. Anomaliya kelib jahl qilib ketyapti. Yaxshi. Voy, o'ldim. Voy, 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 voy. Xo'sh, endi bugun bittasi keldi. Voy, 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 voy. Buddi Jung degani kelibdi. Buddi Jung. Tamam, 5-da nima turibdi? Prosta. Buni olamiz, buni olamiz, buni olamiz. Hamma joyda. Voy, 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 keyingi kofe menga 57 jon qoldi. Kofe ichyapsanmi yana? Mana bu kelayotgan anomaliya kameradan ko'zchasi ko'rinib turibdi, qop-qora. Xo'sh, bu kameradan qarang, indeksingizni to'ldirishingiz kerak tangacha olish uchun. Xo'sh. Короче, Kirdim. Kirdim. Chunki rasmchasini ko'rmasam bo'lmaydi. Shunchalik qiziq. Xo'sh, qani bo'lmasa. Xo'sh, ko'k, Va yana 3 ta odam yashil, kelyapti. Qizil, qizil bo'ldi. Ko'k, yashil, qizil, qizil. Ko'k, Mana svetimiz yashil, ishlamay qoldi. Qizil, qizil. Bo'ldi, hammasi joyida degan aytaman. Bir rasm tushirib oldik. Rasm Xo'sh. emas. Skaner. Ha. Xo'sh, bandaj, hozir bandaj olib kelaman. Xo'sh, kameradan yaxshi edi adashmasam, bu yoqdan ham yaxshi. Oldinda turgan narsani orqa oldinga qarab qidirib yotibman. Bo'ldi, o'rnanyapti 6-xonadagi. 7ga ketdik. O'yincha o'ynaymiz. O'zing Yurishchani o'ynayver. O'yinchasi. Men bu yerda mijozlarga qarashim kerak. Do'stlar, ko'ryapsizlarmi? Agar mana shunaqa doktorlarimiz bo'lsa, o'yinchaga ketadi-da ham mijozlarga qarash esidan chiqib ketadi. Ana. Xo'sh. Eshikka chiqib oladi. Hozir Farzandlik berdim. qil. Bitta kameradan qaraveramiz. Anomali emas. Emas joyida. Bu yoqqa yopib qo'yaylik, birovda ko'zi tegmasin. Xo'sh, bo'ldi. Buni beramiz. Hozir bizda 5 ta obunachi bor, do'stlar. Obuna bo'lib, like tugmasini bosib qo'ying, iltimos. Boshladim o'yincha. Men bu o'yinchani o'ynab yuragini davolayapman. Birinchi Demak, xonaga yaxshi. ketdi. Ya, Tima? Go'jon, nima qilib ketding? Go'jon, ko'ryapsizlarmi nimalar qilib yuribdi? Men insofliman, he. Yashinni borib ko'zi tekkan birovda. Yashinni borib ko'ryapsizlarmi nima qilib ketyapti? Birovda ko'zi tekkan, men buni yuragini davolasam, gapirayotgan gapirish qarang. Kofe, kofe, kofe. Ha, kofe kerakmi brachka? Bu brachka emas. Ikkitasini ichamizdan ham beramiz. Menga kofe kerak. 174 sekund bor hali. Voy, Afsus. kofe berib bo'lmayapti-ku. Berdim kofe. Xo'sh, qani bunga nimalar kerak ekan? Xo'sh, bo'ldi, bitta shumi. Ana shu nechinchidir smenada manyakka aylanadi, keyin orqasidan milisa keladi. Xo'sh. Bu davolanaveryapti. Qayerdadir ko'zcha yo'qmi kimlar qarab turib? Yo'q, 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 yo'q. Ovoz eshitilyapti. Hammasi joyida. Onam Mana bu yerda tekka odam bo'lmaydi, qolib ketgan. 5-chidami? 5-chida 7-chida. ketibdi. 7-chida Ko'z og'risa va bundan kerak. Nima hammani ko'zi og'rib qo'ygan, ey? Odamlar shuncha Telefonlar ko'p ko'p telefon bo'lgan. o'ynayaptimi? Ko'p telefon o'ynamanglar, do'stlar. Lekin bizni videomizda ko'ringlar. Ha. Auf. Xo'sh, bo'ldi. Ikkinchiga ketdim. Xo'sh, Xo'sh. judayam balayam yo'q. Mana shu oxirgi mijoz, bunga kofe kerakmi deyman. Ammo bizda kofe yo'q. Nima qilishim kerak endi? Ha? Bu manyak yana keldimi kofechi? Qaytarib yuborsak bo'ladimi? Yo'q, qaytarib yuborsangiz, agar buni borku, oxirigacha kofe berib ta'minlab kelsangiz, mana bu yoqda ikkinchi apparatda ham beradi kofeni. Endi sakson nechidir sekund kutib turishga ham majbur bu. Yo'q, buni qaytarib yuboramiz. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel, videomiz tugabdi. Ammo afsuski bizning videolarimiz qisqa bo'lyapti. Bu bir ma'lum bir texnik jihatlarga qaraganda bizni ma'lum bir texnik muammolar bo'lyapti. Hammangizdan uzr so'raymiz. Do'stlar, obuna va like tugmasini bosib qo'ying. Anomaliya Hospitalni Men yoki boshqa bayram. o'yin chiqishini xohlaysizmi? Kommentariyaga yozib, like bosib, obuna tugmasini bosib qo'ying. 50 ta obunachidan so'ng biz obunachilarimiz bilan 99 kun o'rmonda o'yinni o'ynaymiz. Hammangizga xayr. Chao. Xayr.